Bu mening tilim, turk o'zbekchasi, turonlar tili. Tog'larni egirib erkin yashagan bo'ronlar tili. Bu mening tilim, hujjatim, faxri konimdir, Boburlar tili, shoirlar tili, devonlar tili. Qutadgu Bilik yaratgan Yusuf Xos Hojiblardek lug'ati turk sohibi Mahmud Kosh shohonlar tili. Xor bo'lmagaysiz, izzatin qiling bu tilni ulus, negaki bu til so'marlar tili, kushonlar tili. Bizga shon bergan, bizga jon bergan, bizga iftixor, Navoiy so'zin chiroylantirgan insonlar tili. Tamaddunlarni qo'zg'alontirgan yer yuza butun hamda sharq tili, hamda g'arb tili, eronlar tili. Bizga qon bergan, bizga non bergan, bizga borliq shu To'moris tili, Xorazm tili, zamonlar tili. G'aznalik Mahmud qilmadi xizmat, bizlar uchun bu Shahnoma ibrat, bu ulus tili, jayronlar tili. Bu odam tili, bu otam tili, sevgilim tili, beheshtdan chiqib yerlashib qolgan g'ilmonlar tili. Bu kimning tili? Bu mening tilim, eskirib yotgan tarixning tili, Temurning tili, romonlar tili. Qojorlar tili, totorlar tili, Samarqand tili, Tamuchin tili va xunlar tili, turkonlar tili. Xudoning lutfi Sulaymon tili, Tiyanshon tili, Boysinqar tili, Boyqaro tili, Shaybonlar tili. Yofis avlodi turkdan o'rganmiz, til o'zak biza, bu Rayhon, Ibn Sinodek mehribonlar tili. Yasafkoy tili, Chag'atoy tili, To'raxon tili, yasoqlar yasab devondan o'tsak javonlar tili. Yaftaliylar, Uvaysiy ona hamda yuzlarcha ulug' jon berib kelgan shu yo'lda bu qadar donolar tili. Bu Oltoy tili, bu Uros tili, bu Orol tili, jannatni yerga Samarqand degan g'ilmonlar tili.